Yozgi issiq kunida muzdekkina ko'ksi yeyish yoqadimi? Yoqsa yurakchan qizartirib keting. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, ko'ksini qanaqa tayyorlaganimni aytib o'tib ketganman. Go'shtni yupqa somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Soya va shakar solib, yaxshilab aralashtirib olib qo'yamiz. Lekin go'shtsiz ham mazali chiqaveradi. To'g'racha pomidorni qirg'ichdan chiqarib, tuz, shakar, soya, uksus solib, suv solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Bodringni mayda somoncha shaklida to'g'rab olib, mayda ezilgan chesnokka ukropni to'g'rab solib, yaxshilab aralashtirib, sovutgichga solib qo'yamiz. Karamni yupqa somoncha shaklida to'g'rab, tuzlab, yaxshilab ezib olib qo'yamiz. Bodringni yarim aylana shaklida yupqa qilib to'g'rab olamiz. Tabga ko'ra tuzlab, yaxshilab aralashtirib 10 daqiqaga olib qo'yamiz. Qisilgan yog'ga chesnok va orqasidan marinadlangan go'shtni solib, 4 daqiqa qovurib olamiz. Keyin orqasidan piyozni solib, 2 daqiqa qovurib olamiz. Keyin deyarli suvi qolmaguncha 40 daqiqacha past olovda dimlab qo'yamiz. Keyin tabga ko'ra tuz, soya va ozgina kashnich urug'i solib, yana 5-10 daqiqa dimlaymiz. 10 daqiqa turgan bodringni suvini chiqarib olib, chesnok, paprika maydalangan kashnich urug'i ustidan qaynoq yog'ni quyib olamiz. Keyin yaxshilab aralashtirib olib qo'yamiz. Karamni ham suvini chiqarib olib, qizigan yog'da piyozni 1-2 daqiqa qovurib olib, karamni solib 15-20 soniyagina tezgina qovurib olamiz. Tuxumga tabga ko'ra tuz va 1 osh qoshiq o'simlik yog'i solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin undan shunaqa yupqa bilinchikli pishirib olamiz. Videoda ko'rsatilgandek yupqa somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Xamiri qaynagan suvda o'zini instruksiyasiga ko'ra pishirib olamiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib, dasturxonga marhamat. Yoqimli ishtaha.